كوس قيو مولو دولات نتوب كيسان أتا آنين توب الميد كيين بندي نيوب جوهار دردانين توب الميد سينين مهرين لاري كنجل تردى ساقل جايلاري كن لردن بوش برودا بكاشانن topilmaydi Sening mehring ular ko'ngil turida saqlaganlar kim Ulardan boshqa birovda bukoshonang topilmaydi Olu davlatni topgaysan ota onang topilmaydi Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi Olu davlatni topgaysan ota onang topilmaydi Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi Hayal qilsang kutib ostonani teshgay ular ko'zing Ular ketganda bu yangliq zor ostonang topilmaydi Hayal qilsang kutib ostonani teshgay ular ko'zing Ular ketganda bu yangliq zor ostonang topilmaydi Unutma avvalo ota onang holini so'rmoqni Juda bo'lgach o'zing oqlashga bahonang topilmaydi Olu davlatni topgaysan ota onang topilmaydi Keyin bunday Hurmatli opajon, mehribona, bizimi azizam Sizni tug'ilgan kuningiz bilan bugun sharaf bilan oilasi nomidan Kelinlar, jiyanlar, ukalar nomidan tabriklayman Hamisha sog' salomat bo'ling Yazdan bilan 100 yoshga kiringlar oyim Sizdan ko'p narsani o'rgandim opajon. Erga itoat qilishni, farzandlarga mehribon ona bo'lishni, kelinlarga mehribon qaynona bo'lishni, nabiralarga mehribon buvijon bo'lishni o'rgandim. Sizga o'xshashni, sizday bo'lishni orzu qilaman, havas qilaman sizlar opajon. Hamisha yazdan bilan 100 yoshga kiring, qo'ysha qaring, o'g'il qizlarni, nevaralarni ro'yxatini ko'ring iloyim. İloyim dünya türbünce kurayım. Martaba iz bundan da ziyoda bizden, oluk bizden, aziz bizden, yakşıklar bizden, hamişe şiirik deyip ötüşüne, oluk bizden. Abacan, bu kadar yürek sözümle. Sizge başladım, sizge abacan, yürek sözüm imaz, bak bizimle, sizge başladım, sizge abacan. İloyim sizge kurayım. Siz mayli geçtim. Armon daryo suv qorasi uchun kuzginangiz qurib tanimlar ko'z do'stlar qarindosh topilmasa lek tilga dildosh ortingizdan qolsalar ham tosh
bermilangiz kilib turadi. Bu dunyoga qancha g'animat, kimga ne rizq Alloh beradi. Yaratganning o'zi asrasin. Siz bor dunyo kulib turadi. Siz bor davr kulib turadi. Assalomu alaykum azizlar, aziz qarindoshlar, mehribonlar. Mana bugun bu go'zal boshlanada qadri baland opajonimiz, kattamiz, barchamizni ko'tarib tashlagan onamizdek mehribon opamizni tavallud topgan kunlari, tavallud kunlari bilan, shukrona kunlari bilan barchalaringizni nomingizdan bugun chin yurakdan opamizni shukrona kunlari bilan muborakbod etamiz. Mana sizga tilangan barcha chin tilakdan ezgu niyatlari bor qalblarda yuraklarimizdan to'lib tog'amizni ham yaznamizni ham qancha til izhorlari bor barcha barchasini ijobatini so'rang. Dunyomiz tinch bo'lsin, osmonimiz mustahkam bo'lsin, yerimiz mustahkam bo'lsin, yer yuzidagi yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin. Yaxshi kunlarimizda hamisha boshimizda sog' omon bo'lib yurishingizni yaratgandan tilab qolamiz. Ilohim bunaqa kunlarimiz ko'p bo'lsin. Keladigan yillarimizda tug'ilgan kunlarda hoji ona bo'lib hoji ota bo'lib kelgancha davramizni kengaytirib sizni bo'lish barchamizga nasib bo'lsin. Barcha hayitli nomlaringizdan tug'ilgan kunlaringizdan tabriklab qolamiz. Happy birthday to you! Man bilan birgalikda shu quvvat, tinchlik, xotirjamlik, baxt, saodat, oilaviy, yashang, birdamlik. Biz ham ko'raylik. Ko'zi nimadan keldik? Sanatoriyadan, zomindan kelyapmiz, to'g'ridan to'g'ri. Shular bilan surpriz qilib qo'ygan. Molodets. Bizlarga aravada yordam berib qo'shdingiz lekin birga qaytmadingiz. Biroq intiqom olishlar doim kelasida farmas bo'lsa kelasi yil tug'ilgan kunlaringizda hojona hojota bo'lib eshikdan kirib kelganlaringizda birgalikda kutib olish nasib ro'z aylasin. Onamizga qarshilikda bildiramiz, asal cholqamiz marhamat. I guess now I don't do so much stuff. My name is Amalaya Kashakura Nashindai Togalagisin. Jannat rayhonlari shularga nasib aylasin. Shularga xoshgulik, sirom oldik. Barcha onalarimizni umrlari barakatli bo'lib, bizlarni boshlarimizga sog' bo'lib, bizlarni xushbichilik qiladigan duolarimiz ijobat bo'lsin. Onalarimiz azizmi? Aziz. Bundan ikki dunyo saodati bilan sarvonam bo'lsin. Ana sizga kiring. O'zingiz aytadigan tilxorlaringiz bo'lsa, marhamat eshitamiz. Hammalaringizga rahmat, bachalar, farzandlarimiz, hammalaringiz ana shu yaxshi kunlarni nima nasib etgan ekanizlar, sizlarni. Nima degan? Sizlarni izlaringizdan mana shunday ona bo'lib yuribman. Sizlarni bergan Allohga ming bor shukr. Hech qaysi ona hech kimga zor bo'lmasin. Lekin doimo farzandlar yonida bo'lsin. Gunoga sizlarga qattiq gapirgan bo'lsam, hammalaringizdan kechirim so'raymiz. Bundan ham ziyoda bo'lib yuringlar, sizlarni ham o'tib qo'ylaringiz. Yaxshi bo'lsin, farzandlaringiz ruhatini ko'ringlar. Mayli, hammalaringiz xush kelibsizlar. Sizlarga ham katta rahmat xizmatlaringiz uchun. Farzandlarim dunyo turguncha tursin. Xush zamon bo'lsin.
رحمة رحمة هم لرزة كيل اللارم خزلارم وكلارم هم لرزة هم سويا كيل اللانا دغيتم رحمة هم لرزة مشكل بسلا هند كرين لبربي ولاك ناس شوي مزبا يتشبقنا بهم كر كتاب هم مبز خيطة مزيد خيطة مزيد هم مبزم كتاب هم بلاهم كتاب لهم لرزة رحمة تمجان to'g'ri gapni aytdingiz ularga joy degan qattiq gapirgansiz otamiz qattiq gapirgan nima uchun qattiq gapiramiz ular yaxshi yo'lda yuritsin yaxshi bo'lsin deb qattiq gapiramiz gapirasizlar bizaya onalarimiz otalarimiz gapiradilar ulardan xafa bo'lmang to'g'ri yoshlikda xafa bo'lishimiz mumkin endi bular ham ona ota bo'lib aytgan gaplaringizni endi o'ylab ko'rib aytyaptilar onam meni to'g'ri yo'lga boshlabdi onam meni shu paytda urgan ekanki onam meni shu paytda urgan ekanki mana bugunga man yaxshi farzand bo'lib keldim deb onajon farzandlaringizga yaxshi tarbiya bergansiz sizga aytilmagan darajada mana shunday kelib syurprizlarni tashkil qilyaptilar farzandlaringizni doim rohatini ko'rib yuring